Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Я Hazars Oshar. Hazars Oshar mebel kelib o'rnatib, xudo xohlasa. Yana narsani aytadigan bo'lsak, akrildan tayyorlanib turibdi. Demak, kompyuterga bosib ishlanib turibdi, yirtiliq kamera. Клапа original, законный, o'zi tortib ketadi. Stollari 4 santimetr stol, российский. Asan ya mushu 90 90 bo'lib aylandi, законный, ichine bemalol shunchalik sig'ib turadi. Masalan, ina bu мойка sini keladigan bo'lsak, мойка si ham yaxshisidan qo'yib berdik. Tandem mexanizm ajoyib. Xudo xohlasa, nishik mebel kerak bo'lgan bo'lsa, taxlab, законный etib ishlab beramiz. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Asan bundan boshqa xizmatlarimiz ham bor. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar, hamma mebeldan yasab beramiz. Xullas, bemalol заказ beraverasizlar. Siz salomat bo'ling. Hammangizga rahmat. Mebel yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'ling. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi.